Hozir aka, ular necha oylik? Bular aka, 7 oy, 8 oylik bo'g'ozlar aka. 7 oy, 8 oylik bo'g'ozlari. Necha puldan necha pulgacha? Xayri ham bor aka. Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari. Bizni Vodiy Chorva yangi ochilgan kanalimizni yangiligiga qaramasdan подписаться bosib, qo'llab-quvvatlab, yaqin tanish bilishlarga jo'natayotgan azizlar. Mana sizlar uchun Andijon viloyati Asaka tumanidagi fermada, Ozod akani fermasidamiz. Endi bu yerda simental va bular hammasi bo'g'oz. Bu yerda черный пестрый ham bor. Kim mana bo'g'oz sigir olaman deyotgan bo'lsa, shu yerga kelar ekan, ishi bitar ekan. Oladigan odam keladi, ustida ko'rib, savdosini qilib olaveradi. Yeb ichishi, sog'ligi.